Hurmatli obunachilar, mana bugun Qo'qon bozoridan sizlar so'ragan avtomobillarni qo'limizdan kelgancha chiqarishga harakat qildik. Agarda shu videolarim sizlarga oz bo'lsa-da ma'qul kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Vodiy Media kanaliga obuna bo'ling. Bizdan yiroqlashmang. Rossiya Federatsiyasida yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga UZ Avtonomer Adin kompaniyasi sizlarga o'z xizmatlarini taklif etadi. Xizmatlarimiz Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulay. Ma'lumotni Vodiy Media kanalidan olganingizni aytsangiz, sizlarga 10% chegirmasi ham mavjud. Xo'p, Damas so'raganlar uchun Damasimiz mana 2010-yil qaymoq svetda, qaymoq rang, naloshniy. Buni balonlari yaxshi. Hop. Polilar qilib qo'yilgan ekan. 646 000 probek. Hop. Chexollar o'zini chexol ekan. Aka kirasiga bormi yo'qmi unda? Ozgina bor. Qatida bor? Orqa kirillarda ozgina kraskasi bor-a? Mana shundami? Ashto orqa kirillasida ozgina kraskasi bor ekan. Qolgan joylar tozami? Qolgan joylar toza. Xo'p. Temir metan. Mustachi ovoz aka? Most motor garajida ovoz yo'q. Xo'p, puli qancha ekan? Bunaki 5800. 5800 narx so'ralyapti ekan undan. Kami bor. Xullas tushib berilar ekan. Varianti yo'qmi? Naqdmi? Na, telefon nomeringiz? 90-lik 564 32-11. Mana shu raqamga chiqarsa 5800 kami bor, ozgina bitta detalda kraskasi bor, mos karobka tinch ekan, motorlar yaxshi deyshat mana. 5800 dan tushib berishar ekan, lekin naqd bo'lsa varianti yo'q ekan. Benzinga yuradi. Xo'p, mana bunimiz, Damasimiz 2012-yil ekan, kraskalar toza ekan. Hop. Buni narxi 5800 ga berib yuborlar ekan, bo'lib degan narxi. Hozir 6000 deyshatdi, chexol poliklar bo'lgan. 176 000 probek bo'libdi. 11-chi. Ovoz yo'qmi bunda, ha? Mos karobka qadrasi gram ovozi yo'q. Mos motor karobkasi ovoz yo'q ekan. Buni narxi 5800 ga bo'ladigani berib yuborlar ekan. 6000 dan tushib beramiz. Bo'ladigan narxi 5800. Chexol poli shunqilgacha qilingan, mana yerlar umuman chirigan emas. Yaxshi. Yo'q, egalar bir joy ketib qoldi. Basharasi kraska bor ekan. Yo'q, aytib ketishdi-da basharaga sotamiz deb. Siz deyapsiz, 5.5 dan tushib beramiz deb. Xo'p, mana telefon nomerimiz 94-lik ekan, 505-04-00. Kraskasi toza deyishyapti mana. Karobka tinch, yaxshi mos karobka tinch ekan. Xo'p, telefon nomerini aytib o'tdik, mana shu raqamga chiqarasizlar, 5800 ga berib yuborlar ekan. Xo'p, mana bu Damasimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraska bormi yo'qmi bunda? Kraska yo'q. Toza. 38 000 yurgan top toza. Kraska yo'q, toza. Mos karobkada ham gram ovoz yo'q. Mos karobkada ovoz yo'q. Xo'p, yaxshi. Balonlar yaxshi. Xo'p. Probegimiz 138 000 probeg bo'libdi. Chexol poliklar radnoy holatda turibdi ekan, mana mos karobkalarda ovoz yo'q deyshyapti. Yo'q, yili eski turgan mashina. Aha. Hozir yangidakka ovoz ham yo'q debdi. Yaxshi, xo'p, tamom. Endi temir metal bor ekan. Kraskasini yo'q deyishdi, toza ekan kraskasi. Narxi buni narxini so'raymiz endi. Buni puli qancha dedingiz aka? 6.5. Dokumentlar shu yerda bo'laveradimi? Ha, o'zingiz nomingiz shu yerda bo'ladi. Dokumentlar shu yerda bitar ekan. Qaysi qayroq 55. 90 ekan nomer, lekin shu yerda bituradi deyshat dokumentlarni.
Variant qilib beramizmi, naqdmi bu? Yo'q, naqdga qilib beramiz, sraza oforib beramiz. Sraza. Xo'p. Nomeringiz, telefon nomeringiz? 94-li. 94-li. 505-0400. 505-0400. Xo'p. Labo so'raganlar uchun labomiz 2019-ga 20 ekan. Ular yangi mashina. Mana balonlarni holati ham yangi, o'sha savatchki holati turibdi. Probegi ham qancha bo'ldi ekan? 755 km yuribdi endi. 750 hali 1000 km ga borgi yo'q ekan. Aka, bu zavodga benzinni chiqaribmi? Ha, benzin. Benzin-a? Zavodga benzin bilan karobkalari uchun yangi turibdi ekan. Gaz qilib olsa, propan olsa metan qiladi. Hop, qancha narxi endi buni? Buni narx 8.5 ming kelishdi beradi. 8.5 ming kami bor-a? Ha, 20. 8.5 ming narx surilyapti ekan. Kami bor, zapaskalari ham. Hali tushga yo'q ekan zapaskalar ham. Hop, yaxshi. Hop, telefon nomeringiz mana shu qog'ozdinglarmi aka? 8.5 mingdan chiqib ekan telefon nomerlaringiz, mana xohlagan biringizga chiqarib olgan qilib 214-74-74, 154-74-74, 678-74-74, 93-li, 90-li, bizda ham 90-li ekan. Mana shu raqamlarga aloqaga chiqarsizlar ekan. Tushib berilar ekan, kami bor ekan mana labonda. Yangi 2019-ga 20. Hozir 3 oy oldin 20 chiqishni boshlaydigan, lekin texpasportga 19 bosilar ekan. 3 oy oldin yangi chiqayotgan mashinalar 21 ka bilan chiqishni boshlar ekan. Mana bu Matizimiz, mana qaymoq rangisi bitta ekan. Yili nechchi buni? 2009-yil. 2009-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi. Bittasi jitli. Ha, bo'lni asosiy bo'lgan. Ha, bo'lni kraska bo'lgan ekan. Hop, saka diska deyilgan ekan. Butunmi? Balonlar yaxshi. Prostoy variant. Gazlari bor ekan buni ham. 188 000. Mana bu ko'rsatyapti hozir bitta. Bu yengilroq deyishadi. Buni endi puli yengilroq ekan. Hozir bir ko'raylikchi. Hop. Bu ham Euro variant. Gazi bor. Euro variant ishlab chiqarilgan. Hop, puli qancha ekan buni? 3.5 mingdan tushib beramiz. 3.5 mingdan tushib beramiz. 3.5 mingdan tushib beriladigan puli mana 2009-yil, lekin polni kraskasi bor, suyagi butun deyishadi. Variant yo'q buni? 2014-yil. Buni varianti yo'qmi aka? Yo'q, aka. Faqat naqdga, naqd. Naqdga berilar ekan faqat. 3.5 mingdan tushib beriladi. Telefon nomeringiz nechchi? Hop. Aka, nechchiligingiz nomeri? 90 90-li. 90-li kodi bilan 565. 565 09 09. 09 09. Mana. Bu nechinchi yil matis? 2008. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari qanaqa ekan bu? Kraska, ular 50% kraska. 50%. 50% ga yaqin kraskasi bor ekan. Xo'p. Balonlar o'rtacha ekan, balonlar normal. Xullas. Adoylar qilinganmi? Chiqib bo'liklar ham o'sha radoy ekan. Tablo olishgan shekilda. Xo'p. Naqdga 3.5 mingdan tushib berasiz. Ha? 1000 dollar bersa, qolganini kredit qilib beraverasiz. Oldindan 1000 dollar bersalar mana qolganini kredit qilib berilaverar ekan. Metan qo'yilmagan, benzinda. A, benzinmi? A, benzinda yurgan ekan. Hali metan qo'yilmadi. 2008-yil 50%, lekin kraskasi bor ekan. 3.5 mingdan tushib berilar ekan naqdga. Kreditga 1000 dollar berasizlar ekanda, keyin bank orqali uzib yuborilar ekan qolgan pullari. Xo'p, aka, telefoningiz nechchilik? 99-li. 99-li? Aha. 011-10-91. 011-10-91, ha? Manikini ham yozib. Xo'p. Boshqa mashinalar ham beraveramiz. 20 ta 30 ta mashina bor. Xayrat aka, bu akamlar xaridmi? Mana shu bilni turdi mana shu. Ha, shuda Petno bor. 2009-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq rangli sovetdan Matizimiz. Petnosi bor ekan, mana shu joyda, mana ozgina. Mana shu joyda ozgina Petnosi bor ekan, keyin ikkala kalinkalarida bor ekan mana shu joylarda. Kraskasi bor ekan. Bariga tomonda ham, ular ikkala tomonda kalinkasi kraska bor ekan. Balonlari yangi. Balonni yangi ekan. Xo'p. Mashina 273 ming probeg bo'libdi.
مالی بونوز چه دکوری لگن کن نمگه من گازلا کوی لگن 80 تالیک تیمر میتان راست لوی هنیت چک کن کن نه یورو واریا دکن یورو پراس لوی کندسنر برا گن کندسنر برا گن نمونه Kendi seneri var ya. Export var ya. Bunu kaçı? 4000. Tamam var. 4000 narx soruluyordu ya. Bana bir tane. Az yine kendi var ya 4000 narx. Şu birler. Variyant yok ha? Ya var mı? Variyant yok ya. Hop. 4000 narx soruluyordu kendi var. Telefonumuz 90 4'lik 441 90 92 mana shu raqam 93 92 emasmi? 92 ha 90 93 xo'p 441 90 93 ha 94'lik kod bular mana bu Matiz'imiz mana rodnoy ekan 2014-yilda ishlab chiqarilgan kraskalar toza xo'p گاز کویل گنه کن گاز بار یورو واریانت ماشین نه حالاتی اخش من پیت نوسیم یوم میکنم نه پیت نوسیم یوم میکنم افتاد دیمون میتونه بار بالا یخش اوه چی هولر پرابیکی ماست کنچی بودی که 289 میلی پرابیکی بود Простой вариант очка на гильда была. Оп. Яша. А где пуну канча была? Турьярм на утубирам. Турьярм мин? Кяма была? На утубирам. Турьярм мин на утубирам. Вариант его ма? Вариант на утубирам. Канча кича кабирас вариант? Узмы за шуорта гай, да? Да, шуорта гай. Оп. Турой гача. Турой гача вариант кабир лурар кемана, мана шуорта гауса. نخت که توریانم دن چی بیرلر کن کمی باره کن توریانم میدن خب گنرلی بیرلور آدم که گنرلی گنرل گنرلی بیرلور آدم تلفن نمبریز تلفن نمبرمز 90 لیک 565 565 09 09 09 09 2 تا 09 من اشون رقم گیر الان خیلی چکلوس با توریانم میدن چی بیرلر دی کمی با من ابوس پارکیمز 2015 یلی کن کراسکلارا تازه کن عموماً کراسکی نیست حالت میتان بار پایست هستی برینچ پایزیتس من اونلار ده حالتی یخش سکه دیسکی دیرگن اکن پرابیگیمز برینز اون اکی مین پرابیگ از حالتی یخش ماشینه نبنه چخول پولی گوزر رد می پولی گیه کن سینتر زمان قبه ایلگنه کن ده دیمار میتان منه بزده پسکلاری باره کن نرحان 6 میده دیزمه که؟ 6 میده نرخ 6000 سوریلیت که امروز پارکیم از دان کمی باره گن لاست چه بیلر که 2015 یلی اشلب چکاری گن تیمار میتانه بار کراسکلار تازه پایسته است برای چی پایسته 6000 نه سوریلیت که کمی بار از چیز دامیز دیم که ماشین گنرالی تریچی دیم اساسی که از چیز می نیروی ماشین ها از لرمی نیروی ماشین یکی گن این دست دایر نیست بیلور هست افرادی نه بودش ممکنه خوب تلفن نامیز نه چیلی 851 4009 90 لیک گوده بله نه من اشون رقم گیج کورسلا من 6 میدم شو بیاره لیکن حالا اتیز اون بنا نه چنچیل بو بو کیمی 10 تازه که کیمی 10 اکی 10 اکی میده 12 تازه 12 تازه
kraskasi yo'q umuman. Yo'q, aka, umuman. Gaz qo'yilgan-a bunga? Gazlari bor. Ha, gazlar qo'yilgan ekan. Balonlar yaxshi, sakir eskitib yurgan ekan. Qajitsa bir aka. Tashqarisi uchagan-a bunyo. Birinchi pozitsiya. Xo'p, probegimiz 255 000 probeg bo'pti. Motor hadoylar tiniq. Xo'p, minalar hali. Chexollar bo'lgan ekan. Ana 2012 ekan edi. Xo'p. Oldi ochildimi? Oldi ochilmadi. Ochib yoring. Buni puli qancha? 5200 ga beramiz bu aka. 5200 ga beriladi. 3200 dollarini o'zimiz beraveramiz. 2000 dollar bersa bo'ldi. 2000 dollar sizga beradi, keyin o'zi transport qilishi bo'ldi. 2 yilga kredit. Ha, ha, bo'ldi. Oy-moy kredit to'lab borilaveradi-da endi. Lekin xo'p, yaxshi. Bizdan birinchi mashina olsa, birinchi o'sha olgan odamga dokument qilib beramiz, nomiga o'tkizdirib beramiz. O'shalarini aytib ketingda. Sizlarga xolasa o'tkizdirib beramiz, xolasa generalni qilib beramiz. Ha, ikkovi ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Generalni ham berilaverar ekan mana. Xuddi shunaqa komplektimiz ham bor mana. Bo'ldi, xo'p. Nomeringiz 90 lik. 90 lik 560. 560 40-40. 40-40. Xo'p. Mana bu Sparkimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Buni kraskalari toza ekan. Umuman kraska yo'q bu mashinada. Pozitsiyasi 3-chi pozitsiya ekan. Mana motor. ABS to'rimiz. Faqat benzinda yurgan mashina ekan, gaz hali tushib yo'q ekan, qo'yilmagan. Konditsionerlari bor. Hoppa, mana yangi holatda turib kelgan. Saka diski mana. Necha jamoa keldi? 2014. 91 ming yurib turibdi. Pulu 6200 narx so'rilyapti ekan. Tushib berilar ekan, kami bor. Variant yo'qmi? Narxmi? Variantga qo'shib qo'shiladi, beraveradi. Variantga beraverasizmi? Qo'shib beriladi ustiga faqat. Variantga endi kelishilgan narxga ozgina qo'shilar ekan. Lekin variantga ham beraveradi. Qanchagacha? 6 oy, 3 oy, 2 oy. Uzoq o'sha 6 oy deymiz, 5 oy. Uzoq 6 oygacha, uzoq 6 oygacha variant qilib berilar ekan. Lekin narxiga qo'shiladi deyshadi. Hop, telefon nomerimiz 90 birlik 144 144 1674 1674. Mana shu raqamga chiqarasizlar mana. Nechinchi yil bu Spark? 2011, kraskasi toza, 148 000 yurgan. 2011. Kraskasi toza ekan. Ikkinchi paysi konditsionerlarigacha ishlaydi aka. Konditsioner ham ishlaydi. Xo'p. Balonlari yangi holatda ekan, sakadiska. 5.5 ming. Ajistasi 2 mi bu? Ajistasi 2. Tashqarisi 3 ekan a? Tashqarisi 3 bo'lgan ekan, o'zi ichkarilar mana ikkinchi pozitsiya. Polilar bo'lgan ekan. Chexol uzunligi. Probegimiz 155 ming probeg bo'pti mana. Xo'p. Kraska yo'q deyishdi. Yopiq ekan orqasi. Endi 35 million beraveramiz bu mashinaga. Bu nima aka? Eski yutgan motor, yangi yutgan? Yo'q, kichkina motor. Kichkina motor. 12 dan boshlangan katta motorlar. 35 million beraveramiz. 3 million 208 mingdan boshlab 1 million 530 000 dollar beriladi. Aha. Necha oylik beraveramiz. Puli qancha buni? 2 yil to'lanadi. 5.5 mingga beramiz. Oxirgi narxi kraskasi toza. 2 ming dollar puli boriga beraveramiz. 2 ming beradi, keyin qolganini bank orqali to'laydi. 2 yilga kredit qilib beradi. 2 yilga. Ha, 2 yilga kredit qilib berilar ekan 5.5 ming. Naqdga ekan, oldindan 2 ming bersalar kelishilar ekan. Ulmas naqdga 5.5 mingdan tushib berilar ekan. Uyini bag'ir ishlaringizga. 3 ming dollarni men bankdan olaman. Nomeringiz nechchi aka? 91 lik. 685 42 40. 685 42 40. Xo'p. Mana Cobalt'imiz. Cobalt so'raganlar uchun Delfin svetda ekan.
Gözler koyulayım. Yani yılın neçiydi ki bunu? 13 yıldır. 2013 yılında işlep çıkarılıyor. Kreskeler. Kreskeler. Arka kapotta kreskesi bu. Arka kapotta uzda. Petnosu bu. Ha, arka kapotta petno. Hop. Arka kapotta uzda petnosu var iken. Balonlar yenge. Petta var. Aha. Hop. Çuhol polikler bugün. Probegimiz 216.000 probeg buldu. Bu... Üçüncü pozisyon. Ha, pozisyon 3 eken ha. Üçüncü pozisyon eken. Orka kapot petno dediniz mi ki? Bayet daha mı? Ben açtım, petnosu var. Petnosu var. Şevrolet. Ha, ha, ha. Özde petnosu var eken. Temir metan. 80 talik temir metan. Zapaske bor. Zapaskesi bor eken. Narx qancha ekan buni? 7 ham baho aytyapti. Kilometr beramiz. 3-chi pozitsiya 7,5 ming. Mana shu yerda o'zida petno bor, 2013 yilda ishlab chiqarilgan. 7,5 mingdan tushib ham berdilar ekan. 4 ta balonni yangi mana. Xo'p, aka generali qilib berasizmi unga yo faqat afamlilar bo'ladimi? Ha, generali qilib beraman, akamdan qilib beraman. Generalni berasa? Xo'p, telefon nomeringiz nechchili? 91-684-54-59. 91-lik kodi bilan 684 54 59. Mana shu raqamga chiqib o'rasizlar ekan. Varianti yo'qmi? Naqdmi? Xo'p. Mana Cobalt so'raganlar uchun Cobaltimiz. Yili necha ekan buni? 14 ga 15. 14 ga 15 yil. Mashina 15, texpasport 14. Ha, mashinaning o'zi 15 ha? Texpasportda 14 yozilgan ekan. 14 ga 15. Toza mi ekan bu? Toza. Kraskalar toza. Gazlar qo'yilgan ekan mana, gazlari bor. Xo'p. Pozitsiya 4-chi pozitsiya. 4 avtomat. 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Sakadiska balonlarni holati yaxshi. Kraska umuman yo'q ekan. Mana avtomat korobka probegimiz 124 ming yuribdi. Rol ko'tarib tushadi. Avtomat. Gazlar bor dedik. Telefon. Puli qancha ekan aka? 8800 dan tushib beramiz. 8800 narx so'ralyapti ekan. Tushib berilar ekan. 8800 dan kami bor. Temir metan. Zapaskalar bor. 8800 dan tushib berilari kami bor deyshapti mana. Varianti yo'qmi aka, naqdmi? Varianta qilib beraverasizmi? 5-6 oyga variantam beraveramiz. 5-6 oyga. Ha, oldindan yarmini beradi. Ha, keyin qolgani variant qilib berilar ekan 5-6 oygacha. Xo'p, aka, nomer 98 lik. 558. 71-71. Mana shu raqamga chiqib o'rasizlar mana. Cobalt so'raganlarga Cobaltimiz stalniy svetli ekan. 14mi? 2014 yılında işlep çıkarılıyken kraskası katı da var. Kapot kraskası. İkisi detallı. İkisi detallı kraskası var ha? Çigötmegen. Hop. Ustay kosa tuvalı ne orada ha? Çigötmegen değil yaşta. Ustay kosa tuvalı ne orada arka bana. İkisi detallı. Allah'ın kraskası var. Vallahi yakşı. Aynı sesini edecek mi? Ekti. Hop. İkinci pozisyon. İkinci pozisyon. Hop, gazlar qo'yilgan ekan. Probeg qancha bo'ldi aka uniki? 400 mingdan oshiq o'zini probegi. Ha, 400 mingdan oshiq ekan. Hop, 400 mingdan oshiq ekan probeg. Yaxshi. Sasta yana zar, olib, motor, motor. Ha, bemalol osil chiqimi yo'q ekan da unda. Bu yerda bu joy ishlaydi. Xo'p, qancha deysiz aka buni narxini? Bu 7,5 ming. Kami bormi? Ha, bunday tushib beriladi. Bo'ladigani 73 ga beramiz. 7300 ga beraveramiz, ha, bo'ladigani. Undan kami yo'q. 7300 72 ham bo'ladi. 70 dan dursak bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. 7200 qonchini narxi. Ha, 7200 bo'ladigan narxi. Varianti chi aka buni? Varianti shundan bizga bir 3,5 ming bersa, teng yarmini bersa bo'ldi. Teng yarmini bersa 3600 beradi. Rasxodni o'zi qilar, qolganini kredit qilib beramiz.
Xohlasa afamlini qilamiz, xohlasa generalni qilamiz. Xohlasa generalni. Xohlagan. Yarim pulni berib turib, o'tkazib berishsiz, o'tkazib berib, keyin ham yechib olaveraman. Keyin yechib olaveraman. O'zingiz yechib olaveraman. Bu fotoga lug'oy narsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Mashinada millik chopka yo'q. Shundan olib chiqib qo'ydasa. Aha, nomeringiz. Nechchilik? 90lik. 90lik. 560. 560. 40 40. 40 40. Mana shu raqamga chiqib turasizlar ekan, mana oldinda 3.5 ming berib, nomlanga o'tkazib olaveraman ekan, mana mashina. Mashinani ham qilaveraman. Bo'ldi. Mana bu jentramiz 2018 yilda Pursiyat ishlab chiqarilgan ekan. Buni bizning ozgina klassikasi bor ekan 2018 yil. Temir metal kondisionerlar bor. Pozitsiyasi 1 yevro ekan bu. 1 yevro. Balonlar yaxshi, yaxshi holatda ekan. Mejgar punkti bor ekan keyin. Xo'p. Probegimiz qancha bo'ldi ekan? 35 ming probeg bo'pti. Holat yaxshi. Xo'p. Mana temir metan zapaskalar bor. Zapaskalar tishlarigacha yaxshi tushgan ekan. Bunimizni mana shu joyda kraskasi bor ekan, mana orqa eshikda. Mana shu joydami aka? Mana shu joyda kraskasi bor ekan orqa eshikda. Qolgan joylar toza ekan. Narxini nechib bildingiz? 11 da deysizmi aka? 2018 yil 11 ming kami bor ekan. Tushib beriladi ekan ular 11 mingdan. Variant yo'qmi aka? Faqat naqd. Xo'p, faqat naqdga beriladi 11 mingdan, lekin tushib beramiz ekan mana. Nomeringiz nechchilik aka? 99lik 883 03 94. 99lik 883 03 94. Mana shu raqamga chiqib turasizlar mana. Jentra bilaman deganlar. Mana jentra so'raganlar uchun mana kredit bor, xullas variantisi ham bo'laveradi. Nechinchi yil bu o'zi? 15. 2015 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Tozami ekan? Ha, ha. Kraskalar toza ekan. Sakka diska, balonlarning holati yaxshi. Xo'p. 15 ekan ekan bu. Nechi? Xo'p. Chexollar qilingan ekan, poli o'zi g'adnoy bo'ligi. Probegi qancha bo'ldi ekan? Xo'p. 157 ming probeg bo'pti. Injektorli gazlari bilan ekan. Temir metan zapaskalari bor. Kraskasi toza deyishdi. Mali bulucha qo'yilgan ekan, keyin oldin ham bir ko'raylikchi. Ishton mashinasimi? Ha, hop. Injektorli gaz. Aka, birinchi to'lovi qancha qilinadi buni? 4000 beriladi, keyin bankka to'lab boradi. Ha, bankka qancha to'lash kerak? 60 necha million dedingiz? 65 million. 2 yil davomida bo'lib qo'yadi. Ha, 2 yil mobaynida 65 million to'lanadi, oldindan sizga 4000 beradi. 65 million. Hop. Foiz bilan ekan 65 million, mana 2 yilga krediti bor ekan, oldindan 4000 berasizlar ekan, keyin 65 million krediti bor, o'shani uzib borilar ekan 2 yil mobaynida degan ekan. Aka, nomeringiz nechchilik? 91. 91lik? 120. 120? 25 25 15. Xo'p. Captiva so'raganlar uchun mana Captivamiz nechinchi yil ekan bu? 2013 yil toza. 2013 yil. Kraskalar toza ekan. Sveti endi buni nima deydi? Tilla rangmi? Shunaqada. Tilla. Xo'p, balonlar yaxshi. Sakatiska bu pozitsiyasi nechchi buni? Pozitsiyasi 2-ni to'r qilingan. 2-ni to'r. Avtomat ekan-a? Avtomat kalovka. Xo'p. Ko'rsatib ekan mana. Sidinalar ham. Orqa tomonlari.
Probek qancha bo'ldi ekan endi probeki? 63 ming yurgan. 63 mingmi? 63 ming probek. Gaz bormi yo'qmi? Yo'q, benzin. Benzin ha? Benzinda yurgan ekan 63 ming probek bo'pti. Narx qancha ekan buni? Narxi 18 ming, 10 mingini bersa 8 mingni kiyga kiradi. Bitta minib bo'ladi. 18 ming naqdga. 10 mingini bersa keyin qolgani uzib yuboriladi-da. O'sha oyma-oy. Buni ham sraz o'tkazib beraverasiz? Sraz o'tkazamiz. Bo'ldi. 13. 10 ming berilsa sraz o'tkazib berilar ekan, keyin oyma-oy kredit qilib berilar ekan mana. Buni ham generalni qilib beraverasiz. Любой dokument bitta oradi biz. Ha, generalni. Birinchi olgan odamga dokument qilib beraman. Birinchi o'rinda? Aha. Xo'p. Kimning telefoni? Meniki. Xo'p, 685 42 40 42 40 91-likdi. 91. 91-lik kodi bilan ekan, katta yo'midaman deganlar 18 ming, 10 ming oldindan berilar ekan, 8 ming keyin uzib yuborilar ekan. Lekin naqd olaman degan odamga kamaydi, kami bormi 18 mingdan? Shu naqdga ham, kreditga ham 18 mingdan ozgina o'tib beradi. O'tib beradi, kreditiga ham o'tib beradi. Qilib olinaveradi. Bo'ldi, xo'p, xo'p. Mana bu mashinamiz mana Hyundai ekan. Endi bu odam tashigan, Rossiya bosh tomonlarga, o'sha tomonlarga odam tashigani. 11 ta sedan. Ha, 11 ta o'tirish joyi, ha? O'tiradigan joyi 11 ta ekan. Balonlarni yaxshi. Nimani aka, nechinchi yil? 2011 157 ming yurgan. 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Tozami kraskasi? Yo, bormi? Tomdan pastini asfalt qilingan. Ha, tomdan pastida. Xo'p. Probeki qancha dedingiz? 157 ming probek bo'pti. Korobka avtomat ekan, avtomat korobka. Xo'p, monitorlari bilan ekan. Pechka hamma yo'qlari bor. Konditsionerlargacha bor ekan. Mana orqalari. Ularni yotqizilsa kerak, ular yotqizilib orqaga o'tiladimi keyin? O'zgaradi. Xo'p, aynalar ham tanilib kiycha mana. Svetlari. Pechkaniga ham pechka urar ekan-a, orqa tomonlariga ham pechka chiqarar ekan. Xo'p, u orqa tomonlariga ham urar ekan. Bo'ldi, bo'ldi, suruvlar. Bo'ldi, to'q. O'zi. Abi, bemalol o'tirishim aytdi, choy ham ichib ketsa bo'lar ekan-da, bemalol-a. Endi buni aka, xo'p, puli qancha buni? Asosiy masalasi shuda. Puli 20 ming. Kami bormi? Kami bor. 20 ming kami bor. Yoqilg'i? Propan, zavodskoy injektorli. Zavodskoy injektor propan, ha? Zavodskoy propanga yurar ekan, mana Rossiyaga bemalol ashni olib qatnasa bo'lar ekan. Xo'p. 20 ming kami bor deyapti. Tushib berar ekan aynalar ham tanirovka. Hop, kraskasi lekin tomdan pastda kraska ekan. Pastlari tomondan kraska ekan. Hop, aka, nomeringiz nechchilik? Telefoningiz? Telefonim 90lik. 90lik? 851 851 1100. 1100. Variant qilib bermaysizmi buni? Jinnapindayni? Faqat naqdgami? Xo'p, faqat naqdga berilar ekan. Kimgadir ehtimol zarurdir, shunaqa boshqa ham. Aloqaga chiqursizlar, nomerlarni aytib o'tdik. Nexi 2 so'raganlar uchun Nexi 2 yili 2015 yil ekan. Luks konditsioner, gidravlika. Gaz qo'yilgan yo'q ekan, hali gaz tushgan yo'q ekan. Faqat benzinda yurgan mashina ekan, kraskalar toza ekan. Umuman kraska yo'q. Balonlari o'sha zavodskoy, zavodskoy holatda turdi ekan. Turgan mashina ekan ular. O'rta ham o'rta balqon 4832 km yuribdi. 4000 yurgan ekan mana. Probek 4000 bo'pti. Hop, yaxshi bu tomonlari. Haqiqatdan ham yaxshi turgan ekan mashina. Azizjon, zapaskalar hali tushgan yo'q, avval zapaskalar. Bu
Yaptı öyle. Ayka pulunu ne çıldırdınız? 7000 kaç adet pulun ne? 7700 ne ara soruları yaptı. Kemi bor çüşü verirlerken yani 7700'den. Yürgen yani 4000 yürgen eken Allah'a ısmarla belki. Bez metan fakat benzinde yürgen maşine eken. Hop. Ayka generalliğe haberi olasın mı? Merhaba. Haberi olasın mı? Telefon nömeriniz ne etçili? 91. 91. 152. 49. 59. Hop. Varianti yok mu? Yok eken variant. Ana next ikimiz mokri asfalt sivitti eken bu. Mokri asfalt kasoru ögenler üçün. Yılı? 15. 2015. Yıl. Sons Gibrid, lüks kondisioner, gidrarlike, gaz koyulgen, 2015 yıl yılı. Nima bu anki? İnterneti koyuyoruz bu, boşuna. Makinesinden topağını mı geldi? Yok yok yok. Balonları, yenge. O, bultu var eken keyin, koşumca cihazlardan. Çihol polikler, adlı cihazlardı da. Probegimiz, 144 bin probegi yoktu bana. Ayni telefonlar adnoy. Açıldı mı? Ha. 6000 sen. Qızıl, qızıl. Zapasga qo'yib bersak ana bitta. Zapasga bo'yiningizda ekan bitta. Narxi 6800 mi? 6800 narxi bo'lyapti. Kami bor. Shu berlar. Kraskasi toza. Hop. Variant yok mu? Yok. Ne? Kaçça vermediniz bu? 6.5. Vermediniz. Koşuysa verdiler ha? Nömeriniz? Telefon nömeriniz? Ne için? 91. 138. 139. 34.89. 6.800'den şu verdiler. Kami bor. Nedir? Bir saatlerden. Lüks kendisi. Bir saatlerden. Akotin Ali Bülü'nün. Hop. Nexia 1 sonra gelir yine. Nexia 1'imiz. Hop. Nechinchi yil bu? 98 aka. 98-chi yil. Sonstral bor aka, ha? Sonstral bor, gaz bor. Sonstral qo'yilgan ekan. Balonlar o'rta me'yorda ekan balonlari, o'rtacha. Bak o'ynaks 2 aka. Jihol. Polik radnoy. Probek ko'rinmayapti ya bu buni. 600 qancha miga yutdi-da, endan tortib qopti. Hop. Boshlar, osinlar, osinlar. Hop, qayd ochilgan. Aka, mayni bosib qurganmiz. Hop, kraskasi qancha bor? Sizni sujet deylamiz. Polni. Puliga yarasha de, endi o'zingizga. Hop, puliga yarasha. Qancha puli? Yaxshi. 2000 yo'q. Obuna chilasiz 3000 ga beraman. 3000 ga beraveramiz. Obuna chilasiz, men bozor bilmasam qo'y. Bo'ldi, hop. Biz obunachilarga 3000 ga beraverlar ekan mana shu. Bitta 1 metani bor. Polni kraska ekan. 98-chi ishlab chiqarilgan Sons Trambilor. Choqlarni olaman, choqlarni balonni andlar olaman. Mana zavodda turibdi-da keyin. Eshikda bor ekan endi. Choki-chokidan boshlanadi, guli-gulidi. Hop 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 hop. Telefon nomeriniz? 91. 91. 159. 159. 2242. 2242. Varianti ham bormi yo'qmi? Bankga beraylik, odamaydi. Bir otam sinayapti kundan kunga. Bo'ldi, hop, bank. Bank. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Kimshaga bu bo'lsa. Bo'ldi, hop. 1 kilo shu ham bor. İçide ya? Ha, içide. Nexia 1 soragerler için Nexia 1'imiz 2001 yılda işlep çıkarırken eken. Sons Trambilor bana. Sons Trambilor, gidrallike bor. Biz kendi sanır eken. Gaz koyulgen. Biraz gaz katı da bora ki? Kapot bile kanotta diye topka var, başka yok. Ha, aldı kapot bile kanotta mı? Ha. Nereye kanotta? Ha, oyun tamam. Ha, oyun tamam. Kapot bile kanotta rift topka var. Ogen toz. Ogen joylar toz. O, balonları yaxşı. Çihol polikler bugün eken. Probegimiz 852.000. 852.000 probeg oldu.
Temir metan. Xo'p, yaxshi. Pulimi? Ha, pulim. 4300 kali bor-a? Xo'p, 4300 dan so'rayotgan bu Excel'dan. Ketmagan joyga bank ham qilib olaveradi. Ha, bank qilib beraversa, oldindan necha bo'lsa, qancha berish kerak oldindan? 3000 bersam, 2500 bersam. 2500 dan 3000 gacha bersa? 2000 bersa ham bo'laveradi. Bo'ldi, ana. 2000 bersalar ham mana bank qilib beraverganda chelas pullar yetmagan holatda. Telefon nomeringiz nechi aka? 91. 91li? 697. 697. 0343 aka. 0343. Xo'p, Nexia birimiz. 2005-yil ekan bu. Sonstran bilor. Ishlab chiqarilgan. Gazlar qo'yilgan ekan. Nimalari? %30 yaqin kraskasi bor ekan. Ballonlarning holati yaxshi. Olti tomon davaga kraska orqadan. Yon tomon kiringlar. Kiringlar. Ha, orqa eshiklarda. Xo'p. Qalay probegini ko'raylikchi. Probeg qancha bo'ldi? Probeg. Tizmaymi? Probeg ishlamaydi. Ha, ishlamaydimi? Yo'q. Xo'p. Qancha so'rayapsiz o'zining narxini? Bo'lishi bo'l bo'lgan. 1000 deyapmiz, ha. 4000 naga beraveraman sizga. Ha, 4500 deyapsiz. 4000 larga berib yuboriladi. Orqani o'zi ochgan-a. Temir metan ekan, mana balonlarning holati yaxshi. 4000 larga berib yuborilar ekan bu. Mashina tirikchilikmi yoki o'zingizkimi? O'zingiznikimi? Ha, dehqon-a. O'zlarining nomlarida ekan mashina, o'zlari minib yurgan mashina ekan, tirikchilik emas ekan. 4000 ga berib yuborilar ekan bo'ladi degani. Varianti yo'qdir-a, naqdmi? Yo'q, naqd. Nomeringiz nechilik aka, telefon nomeringiz? 91. 91li? 152. 152. 6268. 6268 a? Xo'p. Xo'p, bu Nexia birimiz nechinchi yil bu? 97 aka. 97-yil qaymoqrang svetda. Gidravlika bor, 5 konditsioner, gaz bor, sovuq tramvay motor. Kraska qancha bor ekan bunda? Tomdan past bo'ladi. Tomdan past, tom radnoy. Tomdan pastda kraska bor ekan, tom radnoy ekan. Xo'p, balonlar yaxshi. Pulini qancha deyapmiz aka endi buni? 4000 dan tushib beramiz aka. 4000 kami bormi? Ha, tushib beramiz. Yo'lda beramiz. 4000 dan tushib berilar. Varianti yo'qmi buni? Yo'q, variant. Faqat naqdmi? 845 000 probek. Xo'p, chexol polik. Chexol o'zini chexol qo'yilgan ekan, poligi o'zining radnoy poligi ekan. Bo'lonlar yangi, akkumulyator yangi. Aha. Saka diski ekan. Temir metan zapaskalar bor. Xo'p, o'rnini ko'rsating deyishganda, mana zapaskani o'rniga ko'rsatib qo'yaylik. To'rming narxiyat qancha bermadingiz aka buni? Ha? Qancha bermadingiz bozorga? Bozor. 3700. 3700. Qancha edi? Qancha edi? Demak 3700 dan balad ekanda. 3800 ga beraveramiz aka. Ha, bo'pti, xo'p. Telefon nomeringiz nechilik? 94li. 94li. 507. 507. 1969. 1969. Ha, bo'pti. Tomdan pastda kraskasi bor ekan. Mana shu raqamga chiqurasizlar. Tushib berilarga endi so'rash sizlardan mana. Mana bu Nexia birimiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Sons tramvaylar. Gidravlika bor, gazlar qo'yilgan ekan mana. Mana yili 2006. Buni bitta joyida ozgina petnosi bor ekan xolos. Qolgan joylar ular toza ekan. Balonlarning holati yaxshi. Chexol poliklar bo'lgan ekan. Probegi haloli 480 ming. Probeg 480 ming haloli ekan mana. Halol probeg deyishyapti, 480 ming yuribdi mana mashina. Temir metan zapaskalar bor. Xo'p, yaxshi, orqalari ham mana. Bu da
Petnos qatida bor aka petnosi? Ashta bir qarib joyda. Ashta o'zda petnos. Ikkala ashta gullab qolgan joyiga sen qo'ying. Ha, gullagan joyiga birgina. Zayla qolgan joyiga. Xo'p, narx qancha? 5600 dan tushib beramiz. 5600 kami bor. Kami bor. Tushib berlarga varianti yo'qmi? Yo'q, varianti yo'q. Generalni chiqib bera olasizlar generalni? Generalni beriladi. Beriladi. Nomeringiz nechili? Nomer hali ukam nomeri 29 29. Boshi nechida? 683. 683 29 29 90 91 birlik kodi bilan. Nechmi?